İslam dinida ayollarning masjidlarga chiqib jamoat namozlarida qatnashishlari maqullanmasligidan xabarim bor. Ammo erkak va ayollar namoz o'qishida ham bir qancha farqlar bor ekan. Shu haqida ma'lumot olmoqchi edim. Haqiqatda namoz o'qish paytida erkak va ayollarni qiladigan harakatlari ma'nosida o'zlarini namozda tutishlar ma'nosida erkaklar bilan ayollar orasida farqlar bor. Ba'zi bir Hanafi ulamolarimiz bu farqni 10 ta farq ekanligini aytib o'tishgan. Ana shu farqlardan birinchisi takbiri tahrimada, ya'ni ki namozni boshlash uchun niyatni qilib bo'lib Allohu akbar degan paytda erkak kishilar qo'llarini quloqlarigacha, ya'ni bosh barmoqlarini quloqlarini yumshoq joyigacha ko'tarib, tekizib takbir aytsalar, xo'p, ayollar o'sha takbir paytida qo'llarini yelka barobar ko'taradilar, bir oz qimtingan holda. Ikkinchi farq, erkaklar namoz o'qiyotgan paytlarida qo'l bog'laganlarida qo'llarini kindiklarining ostiga qo'yadigan bo'lsalar, ayollar ana shu qiyomda turganlarida ikki qo'llarini ko'kraklarida tutgan holda qo'l bog'lab turib namoz o'qiydilar. Shuningdek, ayol kishi ikki kaftini qo'llarini ko'tarayotgan paytida yengidan chiqarib, ya'niki ochishga harakat qilmaydilar. O'sha yenglari bilan qo'llarini to'sgan holda, demak, takbir aytib qo'llarini ko'taradilar. To'rtinchisi, ruku paytida ham panjalarini ortiqcha chiqarib yubormaydi, balki ana shu yoyib tashamasdan panjalarini qisgan hollarida ikki qo'llarini ikki tizzalariga qo'yadi. Beshinchisi, rukuga borganlarida erkaklarga o'xshab juda pastgacha egilib ruku qilmasdan, balki ruku desa bo'ladigan holatda qimtingan holatda egilib o'sha rukuni boshlang'ich suratini ado etsalar bo'ldi. Juda pastga qarab engashib, to'g'ri erkaklarga o'xshab bellari bilan boshlarini to'g'ri holga tushishga harakat qilmasalar ham bo'ladi. Ya'ni qilmaganlari afzal hisoblanadi. Oltinchisi, ruku qilgan paytlarida ikki chig'anoqlari bilan ham qimtinib biqinlariga tegizib turadi. Erkaklar esa ochib kengaytirib turishlari kerak. Ayollar undoq qilmasdan, balki qimtingan hollarida ikki chig'anoqlarini ikki biqinlariga tegizib ruku qiladilar. Shuningdek, sajdaga borganlarida ham qimtingan hollarida qorinlarini ikki sonlariga tegadigan qilib, anaqa balat qilib erkaklarga o'xshab ko'tarib orani ochmasdan sajda qiladilar. Sakkizinchisi, o'tirish, ya'niki attahiyotini o'qish paytidagi ikki rakatdan keyin yoki to'rt rakatdan keyingi o'tirishda farq bo'ladi. Bunda ayollar oyoqlarini yonlaridan chiqarib, orqalarini yerga qo'yib o'tiradi. Erkaklar esa ma'lumki oyoqlarini ustiga o'tiradilar. To'qqizinchi farq, sujud paytida, ya'ni sajda qilgan paytda erkaklar chig'anoqlarini ko'tarib tursalar, ayollar yana qimtingan hollarida chig'anoqlarini yerga tegizib turishlari tavsiya qilingan. Ana yana farq shuki, ovoz chiqarib o'qiydigan joylarda erkaklar, imomlar ovoz chiqarib qiroat qiladigan, aytadigan narsalarda ayollar unaqa ovoz chiqarib qiroat qilmaydilar, takbirlarni aytmaydilar. Mana shu farqlar, bularni bilib olib namozni ayol qizlarimiz mana shu holatga qarab o'qib borsalar, juda ham qoidaga muvofiq namoz o'qigan bo'ladilar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'qiyotgan namozlarimizni dargohida qabul aylab, bu namozlarimizdan bu dunyoyu oxiratda foydalanishimizga o'zi imkoniyat bergan bo'lsin.